Endi hozir She'r aytib tabriklaydi. Talashib tabriklarkan. Ivona sen qolib ketding, Ivona. Endi she'r aytdi. Men olib kelib turib She'r aytdi, hamma salom. Mayli. Tabriklab chiqar. Voy, asal qizimga mana. Tur she'rini aytib ber. Ziyoda Kim birinchi? tabrikla dodangni. Muhammad aytadi, ana. Muhammad. Tabriklab ket dodangni. Родились, будем петь и танцевать, будем вместе веселиться и всех женщин поздравлять. Dara dudang tabriklab qo'y. Judayam eshitdik. Rahmat. Sizni rosa yaxshi ko'radigan o'g'lingiz mana shu. Sen ana she'ringni aytmaysanmi? Javohir tabrikla. Ular ko'p qo'ysin bular. Har doim pul bergan esiga o'rganib qolganda. Ana she'ringni She'ringni aytib bergin. oldiga borib ayt. Dudangni oldida ayt. Aytarding-ku, nima edi? Oo. Dodajonim, dodajon. Ha, anaqa. Esdan tushib qoldi. Mangulik bo'lsam siz bobonim degan she'ring bor edi-ku. Mayli, o'zi tabriklab qo'ya qolamiz. Ana. Bizlar o'sadi. Qizim, ha, mayli qizim. Oy, menga tangaligidan ketding. Oy, menga tangaligidan Mayli chol, yaxshi yuring, iloyim Ana, yurgan. Ana. Ana zo'r bo'ldi shu. Minoj kelsa hammamiz tabriklaymiz deb. Hali bo'shab. Nevaralarimiz ko'paysin yana Odamni ham. yo'l turibdi. Nimaga ayelni ko'rishib qo'yadi? Har yili kelaveringlar, iloyim. Umralarga bosh nasib etsin. Iloyim inshaalloh. Ham kamroq bo'lganlarda ham. Mayli qizim. Yaxshi. Sog' bo'l, mayli. Mayli qizim. Akajon, yaxshi yuring iloyim. Yaxshi yurgin. Yuzlarga chiqing, hech ham kasal bo'lmang. Iloyim aytganingiz kelsin. Qo'llab yuring iloyim, hamisha. Rahmat jiyanim. Barchalarga salom. Yaxshi qo'sha qarab, yaxshi yerlarga yetdik jiyanim. Birinchi. Xudo xohlasa. Birinchi dodasi.